Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Mirhamonovich. Men Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Oydin ko'chasida yashayman. Yo'ldoshim O'tkirjon Tursunovich. 1981-yilda tug'ilganman. 2016-yildan buyon yakka tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelmoqdaman. 10 nafar fuqaroni ish bilan ta'minlab, mol so'yish shoxobchasini tashkil qilib, xalqimizga, shu yurtimizga, shu Qo'qon xalqiga arzon, sifatli mol go'shti yetkazib berib kelmoqdaman. Mendan 2018-yil yanvar oyida Ro'ziqulov Dilmurod ishlayotgan mol so'yayotgan joyimga borib, chodakilik kushxonasiga borib, mol so'yib berib turing aka. Har kuniga 4-ta 5-tadan mol olyapman. Pulingizni naqqa beraman, ertalab so'yasiz, kechqurunga naqqa beraman deb aka-ukalar borib til biriktirib, mendan 34 bosh molni pulini olib, so'yib olib, naqd pul berib, har kuni 4-ta 5-tadan so'yib naqd pul berib, keyin aka Andijondan pul kelyapti, bugun so'ydi, ertasiga so'ydi, 10 tonakda molni so'yib, doy pulini ber bag'ana. Ko'payib ketyapti, aytgan kuningga bermayapsan, sen meni oldimda telefon qilib, Andijondan pul kelyapti aka, beraman deb aka-ukalar til biriktirib, 200 million so'mlik molni so'yib olib, 200 million so'mlik molni so'yib olib. Hozirgi kunda 185 million so'm pulni bular til biriktirib, ichki ishlar bilan Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar ichki ishlari, Dang'ara shahar ichki ishlari bilan bular til biriktirib, fuqarolik oldi berdi qilganmiz deb turli tuman yolg'on gaplarni gapirib kelmoqda. Bunga ichki ishlar panjara ortida qarab kelmoqda. Mana o'zingiz ko'ring. 1900 qo'zg'atilgan mana mart oyida qo'zg'atilgan. Mart oyida qo'zg'atilib turib, 4 oy tergov olib borib, 4 oy tergov olib borib, keyin material tariqasida Qo'qon shahar tergovchisi Hoja Akbar degani 7 kishinikini sudga o'tkazib taqdim qilib, menikini o'zini material tariqasida ajratyapti. Eng katta summani 185 million. Buni ichida birovniki 5 million, birovniki 7 million, birovniki 12, birovniki 13 million so'mni past miqdordagi summani undirib beryapti. Sudga o'tkazyapti, taqdim qilyapti. Menikini material tariqasida sen aqabaqa murojaat qilyapsan, sen boradiganmiz hali u bu deb tanqid qilganda ishini qilib, material tariqasida ajratyapti. Mana o'zingiz ko'ring, prokuraturaga bormagan joy qolmadi. Mana Toshkentga vazirlikka bordim. Nimaga bordim? Prezident nimasiga bordim? Devoniga. Dang'ara shahardagi Dang'ara shahardagi tergovni xodimlari 7 oy aldadi. Jinoyat ishi yo'q, jinoyat ishi yo'q, jinoyat ishi yo'q. Oxiri prezident devonida qo'zg'atdim. Borib, ushlar bilan ariza berib, bo'lgan voqealarni hammasini gapirib berib, o'sha mutaxassislarga qilib, o'sha yerdan qo'zg'aldi keyin. 9-ta odamnikini hammasinikini aldab yurdi. Yo'q. Nimaga Qo'qon shahar ham atkas qilib, yo bu yerda jinoyat ishi yo'q, fuqarolikka o'tasan, fuqarolikka borasan deb til biriktirib bular bu firibgarlar bilan. Mana shunaqa atkas qilyapti. Oxiri men o'zim Toshkentga borib, o'sha prezident devonida buni qo'zg'attirdim 168-chi modda bilan. 168-chi modda bilan 9 kishiga jinoyat ishi qo'zg'ab turib, aka-ukalarga, uchov aka-ukalarga jinoyat ishi qo'zg'ab turib, 7-tasini o'tkazyapti hozir. 7-tasinikini o'tkazib turib, 1-tasinikini to'layapti miqdorda. Hozir eng katta summani sen aqabaqa yuguradiganmisan u deb til biriktirib, bu Hoja Akbar degani material tariqasida ajratyapti. Bunga prokuratura ham bunga chora ko'rmayapti. Ichki ishlarda o'sha tergov deb tergovni boshlig'i, ichki ishlar ham Farg'ona viloyatida boshliqlar ham bunga tegishli chora ko'rmayapti. Endi hozir buni orqasidan mana hozir Qo'qonda bo'ldi tergov, Farg'ona viloyatida bo'ldi. Endi hali birini ishini qo'zg'atganda biri atkas qilsa, bularga bir nima bo'larmikan, noto'g'ri ketarmikan deb hozir mana 24 oydan men oddiy xalqni sarson qilib kelyapti. Bu 185 million so'm pul 13 nafar fuqaroning puli. 13 nafar fuqaroning puli. Qani o'z aytingchi, qayerda adolat bor bu yerda? Qani yo prokuraturaga ishonch yo'q, yo ichki ishlarga ishonch yo'q. Bitta ariza yozasiz, 25 kun, 1 oy, 2 oy uni javobini kutasiz. Telefon qilasiz, erta keling deydi, indin keling, mana bu yerda una ish bo'lyapti, mana bu yerda mana ish bo'lyapti, bu yerda malaka oshirgani ketgan. Qanday oddiy haqni kim o'ylaydi? Qani aytingchi. 10 nafar fuqaro 5 mana hozir 24 oydan beri. Mana shular siqontirgandan men 185 millionni ololmaganim uchun men shunga harakat qilyapman. 10 nafar fuqaro 5 ishchilar. Uning ichida mol tashiydigan, go'sht tashiydigan sallahlarim bor, hammasi besh. Buni hammasi bilib turibdi.
prokuratura ham, ichki ishlar ham bunga bu mashinalarga sherik bular hammasi. Mana shularda o'zida boshida o'zi nima yo'q. Adolat yo'q, adolatsizlik qilib boryapti. Mana siz o'z aytyapsiz, ishchi kuchi yarat, ishchi kuchi yarat deb kechasi kunduz qayerga borsangiz, ishchi kuchi yarat, yordam ber, tadbirkorni kuchaytir, bizni tadbirkor boqayapti deyapsiz. Qani siz o'z aytingchi? Mana qaysinga ishonsa bo'ladi? Qayerda adolat bor? Yo prokuraturada adolat bormi? Yo ichki ishlarda adolat bormi? Bu mashinalar banklarda aldadi. Aldamagan joyi qolmadi. Buni hammasi dalolatnomalar turibdi. Hammasida hujjatlar. Hozir yemxonalari bormi, boshqasi bormi? Hammasini davlat qatlab bo'lgan. Firmasi bormi, zapravkasi bormi? Nechtadan nechta aholini qattiq qiynab kelyapti. Bunga chora ko'rmayapti bu ichki ishlar. Farg'ona viloyati sherik, prokuraturalar hammasi sherikli qilib, bunga jinoyatini ko'rib panjara ortidan ko'zini yashirib turibdi. Amali bor, katta-katta ishda ishlaydiganlar ichi bir kunda bitayapti. Oddiy xalq yana, oddiy xalq aynalib kelib, yana azobda ketyapti. Mana o'z o'ylang, 24 oydan beri 185 million so'm pulni ololmay yotibdi ham. Qayerga borsangiz, fuqarolikka borasan, ikkiga borasan, bekka borasan, mana shunaqa u unga deydi, bu bunisi bunga deydi. Qani adolat bormi qayerda? Qaysinga ishonsa bo'ladi? Qani aytingchi o'zingiz. Mana. Iltimos shunga amaliy yordam berishingizni so'rayman. Adolatli rahbarlar Farg'ona viloyatiga kelib o'tirib, mana shularni boshqarishini so'rayman men sizdan. Mana shularga ajratganlarga tegishli chora ko'rishingizni so'rayman men. Iltimos amaliy yordam bering. Xalq o'ta qattiq qiynalyapti. 13 nafar fuqaroning puli. 13 nafar fuqaroning 185 million so'm pul. Moldan ayrildi hozir 24 oydan beri.